Assalomu alaykum, hurmatli avtomobil ishqibozlari, hurmatli kuzatuvchilar. Topinglarchi bu qanaqa mashinani, qanaqa motori. Bunaqa motordan ko'rganlar bormi? Agar rostdan ko'rganlar bo'lsa, kommentariyaga yozamiz. Men to'g'risi shaxsan o'zim birinchi marta ko'rishim bu mashina. Malibu 2 gibrid motor ekan. Ham toqqa, ham benzin yuradigan. Benzin rasoti 100 ga 4 litr ekan. Hozir akalarimiz olib keldi. Buni akkumulyatorini, yo'mqisini ko'rib beryapmiz inshaalloh. Zinkar Max orqali hozir yo'mqisini ko'ryapmiz. Xudo xohlasa chiroyli ko'rib beramiz, xudo xohlasa. Bu mashinani olib kelishyapti ekan. Yangi shuni olib kelib sotishni yo'lga qo'yyapti ekan inshaalloh buni. Ko'rganlar bo'lsa komment yozib beramiz, lekin Malibu 2 ni, xo'p, gibrid motorini men shaxsan birinchi marta ko'rishim. Chotki lekin maladis. Lekin biz O'zbekistonga nimagadir sotuvga kelmagan ekan, faqat o'zlari olib keltirishibdi.